Yangi oyimiz boshlandilar, ya'ni Rabiul avval oylari. Bu oyda hammamiz yaxshi bilamizki, xalq tilida buni mavlid oylari ham deb ataladi. Chunki janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu Rabiul avval oyida tavallud topganlar. Tarixlarga nazar qiladigan bo'lsak, ba'zi manbalarda 9-chi Rabiul avval deyilgan, ba'zi manbalarda 12-chi Rabiul avval kuni dushanba kuni tong vaqtida, ya'ni bomdod namoziga azon aytilib, bomdod namozi ado qilinadigan vaqtida Alloh taolo bu kishini dunyoga kelishlarini iroda etgan ekan. Shuning uchun albatta bu zotni dunyoga kelishlarini sharofati o'laroq bizlar ham ummat bo'lib u zotni yodimizga olib ko'p mana shu muborak oy kirib kelishligimiz bilan kirib kelishliklari bilan biz bu oyda ko'proq salovat aytishlikka kirishamiz. Bu oyda payg'ambar alayhissalom sallallohu alayhi vasallamni siyratlaridan o'rganamiz, eshitamiz. İmam domlalarini mavizalarda ham tinglaymiz, qolaversa kitoblardan o'qiymiz. U kishi qanday hayot kechirganlar? Sizi biz ummatlar uchun qanaqangi bir mehnat, mashaqqatlar chekkanlar. Qolaversa oilalariga munosabatlari qanday bo'lgan? Qo'ni-qo'shnilariga, qavm qarindoshlariga, ashoblariga qanday munosabatda bo'lganlar? Bular haqlarida o'rganamiz. Va hamda imkon darajasida shu oyda ko'proq savob ishlar qilishlikka. Savob ish deganimizda muhtaram azizlar, hammamiz o'zimiz imkoniyat darajasida savob amallarni ko'paytirib qilishlikka harakatda bo'lamiz. Kimda qanday imkoniyat bo'lsa, qanday iqtidor bo'ladigan bo'lsa, o'sha sharoitdan, o'sha imkoniyatdan kelib chiqqan holatda demak shunday yaxshi ishlarni qilamiz. Alloh taolo bir odamga ilm bergan bo'lsa, ilmiy tomondan boshqalarni manfaatdor qilishlik. Bir odam kasb egasi, hunar mutaxassis egasi bo'ladigan bo'lsa, o'zini hunaridan boshqalarni foydalantirishlik. Bir odamga Alloh taolo tomonidan boylik ne'mati berilgan bo'lsa, shu boyligini sarflab boshqalarga inom ehsonlar qilib, savob ish qilishlik. Va hokazo bir odam bir qo'l mehnati bilan bir odam egallab turgan masalan lavozimidan masalan suiiste'mol qilmagan holatda boshqalarga yordamlarini tegishlik, bu albatta shu oyning bir fazilatlariga qo'shsak bo'ladi.